Barchinga Oskar berish kerak. Barchinga shunday Oskarni so'ramasdan, ayblamasdan shunday topshirib yuborish kerak. Aktrisalik qilib yig'lab chiqqaniga shunday aktrisaga Oskarni shunday berib yuborish kerak. Shunaqa bo'ldi, manaqa bo'ldi deganimni o'zi meni история mdan ko'rib qolib bordi. Har kuni borib yurgandim. Keyin meni переживать qilgandim. Doktorga borib, nekroz dedi. Doktorni aytganini men aytdim. Menga rasmini jo'natib, men telefon qilmaganimcha birov bilmovdi nekroz mikrozligini. Yaxshimisiz? Barchin bu qayerdan paydo bo'lib qoldi o'zi? Piarda eshitib qoldi, ko'rib qoldi, yugurib bordi. И keyin meni rosa отмечать qildi videolarni. Hali baqir chaqir qilib, переживать qilib, aktrisalik qilib yugurib yurib, telefon qo'lida. Переживать qilgan odam telefon olmaydi-yu qo'liga, to'g'rimi? Bugun yana Shokuzga ham intervyu beribdi. Yugurgan, yugurib baqir chaqir qilgan men, больница bilan urushgan Nihol, больница ga yotqizgan Munis, a boshqalar piar qilib yuribdi. Men ko'z yosh qayerdan kelar ekan shu qizga? Ko'z yosh ham tayyor turadi eshigini tagida. Judayam qayg'urdim. Qayg'urgan odam kamera ko'tarib yuradimi yugurib kamerada? "Gapir! Gapir!" deb baqirdimi?